Akalar, qo'limda turgan удостоверение серьезный удостоверение, aynan shu 06 ga tegishli. Oldilari beton, ko'ryapsizlarmi? Любой payt politsiyaga yordam uchun joylarni to'sib и politsiya to'xtatib qolgan paytda shundoq ko'rsatib chiqib ketishlari mumkin ekan. Otabek aka, bildingizmi, aka? Bildim, u 25 ming yurgan deyaptilar. Cho'ta shubham bor, originalmi hammasi? Original, aka, родной краска. Gap yo'q, aka. Azizlar, bu beton тонировка ni hamma ham qilib yurolmaydi Amerikada. Maxsus politsiya ruxsatnomasi, orqada подпись lar bilan. Va yaqinda juda ham ko'plab odam savol berdi. "Abdurahmon aka, sizlar Kia bilan birinchi bormadinglar Amerikaga, 06 borib bo'lgan", deyishyapti. Bu mashina Gruziyadan yangiligida samolyotda olib kelingan. Gap yo'q. Xullas, akalar, bitta qisqacha обзор qilib beraman mashinani. Mana, Ibrohim. Manhattanda, bu Jigulida, aka, shunaqa borib sayr qilganmiz. Akustikalarini o'ziga borib, aka, manimcha bir bitta pochka ketgan. Mashinani общий tuninglari bilan hammasiga общий 55 ming dollar ketgan. Mana, rulini qarang, aka, hali матовый, торпедка lari матовый. Короче, сtok qilingan ichlari, lekin akustikani yorib yuborishgan. Ukam bitta zavod qilgan mashinani man senga yengillik ko'rsataman. O'tgan safar kelganda yo'q ekan bu yengillik. Zavod qil. Da, endi rulni bur. Voy, bildim. Ukam, Gidrolika. Toyotani gidravlikasi qo'yilibdi и undan tashqari yana orqasiga дополнительный akustika yig'ibdilar. 11 500 dollar pul kerak. Xullas, akalar, 06 ishqibozlari bormi? Bitta like bosib qo'yasizlar, lekin стоковый 25 ming yurgan, 1990-yilda ishlab chiqarilgan bu 06 ni Toshkentni o'zida topish juda ham hozir qiyin. Lekin nomer tema ekan. Gap yo'q, Aka, aka. bitta gap aytaymi? Ha. Manhattanda yurganmiz, qichchu mashinalar bor. Oldiga kelib qolsachi, hamma mashinga qaraydi, javob beraman. Gap yo'q. Aka, moshinangizga 30 ming dollar beraman, soting. Yo'q, aka, 40 ming qildilar уже. 40 ming? 40 ming dollar qilishdi. 40 ming qildi. Bermadingiz. Lekin man 55 nimaga gacha. sotaman, aka? 55 gacha, 55 ga. Gap yo'q. O'zi o'zimga 55 ta sotib, mashina sotib. 50 mingga ham bermaysiz. Aka, gazini bosib, kayfini qilib, O'zbekiston nomeri, Samarqand bilan bering onasini. Gap yo'q. Xullas, akalar, bu videoni 06 ishqibozlariga jo'natib qo'yamiz. Ibrohim, O, bitta 06 yig'amizmi? Bitta yig'ib yuborish kerak, aka. Amerikada o'zimiz yuraylik, mazza qilib. Xullas, kuzatib boringlar, Amerikadamiz. Zo'r kontentlar hali oldinda. Tarixim buyuk, Allohim, o'zingga ming shukr, din islom buyuk, Allohim, o'zingga ming shukr.